Hurmatli obunachilarimiz, navbatdagi mashinamiz Damas bo'ladi. Sizlarga shu Damasni zo'r narxda qo'yib beramiz. Qaranglar, tayyor 2023-yilda ishlab chiqarilgan oq цвет dagi Damasimiz. Mashina 16 000 km yurgan, краска lari 100% родной. Mashina 4 yumshoq balon, top-toza, metan gazda установка etilgan. Tayyor, salonlar ham аккуратный, umuman kir bo'lgan yerlari yo'q. Потолок larida shunday. Do'stlar, chang'an bo'lgan emas, чётко turibdi. Тонировка ishlari ham etilgan, tayyor. Metallari bor, aytib o'tdim. Narxini ham zo'r narxda qo'yib beramiz, qaranglar. Naqd pul sotib olaman desangizlar, mashinamizni 85 million so'mga qo'yib beramiz. Avtokredit sotib olaman desangizlar, mashina 15 million so'mga ketkazsangizlar, hamma xarajatni shuni ichida qilib avtokreditga chiqarib beramiz. Oylik to'lov 2700 dan 5 yil chiqadi. Barter ham bor, mashinalaringiz bo'lsa, shular bilan barter kelishimiz mumkin. Qiziquvchilar video ostida telefon nomerlar bo'ladi. Shu nomerlarimiz bilan bog'lanib kelib, mashinani xarid qilib ketaverasizlar.